assalomu alaykum qadrli muxlislar ushbu videoda biz sizlarga yangi ixtiro qilingan va yaqin kunlarda xonadoningizga kirib borishi mumkin bo'lgan oshxona anjomlari haqida ma'lumot beramiz birinchi xamir uchun sirkul oshxonadagi bu sirkul ishingizni ancha yengillashtiradi xamirni ideal doira qilish kerakmi yoki xamirning har bir diametrini o'lchash kerakmi hammasi siz uchun endi oson ikkinchi elektrsiz blender bunday blender ishlatish iqtisodiy tarafdan ham ancha qulay tarmoqsiz ishlagani uchun undan uyda ham tabiat qo'ynida ham foydalanish mumkin uchinchi tuxumlar uchun idish nuj bu aslo o'zga sayyoraliklarning kemasi emas shunchaki chala pishgan tuxumlarni yeyuvchilar uchun yangi andozali idish xolos to'rtinchi qaydlar uchun qisqichlar bunday qisqichlar oshxonada juda az qotadi ularga yozib keyin o'chirsa ham bo'ladi muzlatgich yoki shkafdagi masalliqlarga yozib qistirib qo'yishingiz mumkin beshinchi muzlatgich uchun muqobil quticha ba'zan eng katta muzlatgichda ham joy yetishmay qoladi ayniqsa bayram kunlari mana shunday kunlarda yangi ixtiro qilingan quticha as qotadi uni muzlatgichning biror qavatiga qistirib qo'yish mumkin shunda sig'may qolgan masalliqlar ham joylashib ketadi oltinchi meva va sabzavotlar uchun g'iloflar bunday idishlar to'plamining xo'jalikdagi o'rni beqiyos besh dona elastik g'ilofdan tashkil topgan ushbu to'plam ro'zg'ordagi ortib qolgan limon pomidor yoki piyozni saqlash uchun ishlatiladi bu g'iloflardan shuningdek bankalarga qopqoq sifatida ham foydalanish mumkin yettinchi uy sharoitidagi mini plantatsiya bu ixtiro yangi barra ko'katni sevuvchilar uchun ularni uy sharoitida yetishtirish imkoniyatini beradi qulay va ishlatilishi oddiy bo'lgan bu mini plantatsiya led lampalari yordamida ishlaydi unda ko'kat yetishtirish uchun yerning ham quyoshning ham keragi yo'q sakkizinchi yig'ma qozon bu yig'ma qozon dimlama yoki par yordamida pishadigan boshqa taomlar uchun mo'ljallangan unda tayyorlangan taomlar ikki barobar foydalidir chunki masalliqlarning vitaminlari o'zlarida qoladi to'qqizinchi avokado salat idishi dasturxon bezatilgach mehmonlar kelguniga qadar salat yangi bo'lib turishi uchun ushbu idish juda as qotadi undan tashqari bunday noodatiy idishda nima borligi ko'pchilikni qiziqtirib qo'yishi mumkin mehmonlaringizni hayratda qoldirish uchun yaxshi imkoniyat o'ninchi perfeksionistlar uchun taxtakach bunday ajoyib taxtada narsa to'g'rash haqiqiy san'atga aylanadi bu taxtakachda hamma narsa mujassam va qo'l ostingizda o'n birinchi universal po'choq artgich bu po'choq artgich aylanuvchi uchta lezviyadan iborat kerakligini tanlaysiz standart uzunchoq to'g'rash yoki mayda bu universal pichoqda hattoki kartoshka yarasini olib tashlovchi moslama ham bor o'n ikkinchi kichik hajmli isitish plitasi uyqudan uyg'onishingiz bilan issiq taom yeyishni istasangiz smartfon orqali buyruq bersangiz kifoya mini plita induksion to'qlari bilan taomni isitishni boshlaydi undan istalgan joyda foydalanishingiz mumkin o'n uchinchi yog' quyish uchun dozator taomga ko'proq yoki kamroq yog' solish kerakmi muammosiz endi yog' solinadigan shisha idishlarning og'ziga maxsus dozatorli uchlik nasadkani o'rnatib yog'ni xavotirlanmasdan solishingiz mumkin ko'proq tushib ketdi demaysiz chunki nasadkaning katta va kichik oqimli uchlari bor o'n to'rtinchi muzqaymoq uchun aqlli qoshiq zat qoshig'i yordamida muzqaymoqni vafelli stakanlarga yoki boshqa idishlarga solish juda qulay muzqaymoq qoshiqda erib ketmaydi va hattoki qoldiqlari ham qolmaydi qoshiq batareya va elektr tokisiz ishlaydi uning tutqichi maxsus biosuyuqlik bilan to'ldirilgan 15 qulay kartoshka to'g'ragich bu kartoshka to'g'ragich haqiqatan ham juda qulay unga kartoshkani joylashtirasiz va bosasiz zanglamaydigan po'lat lezviyalar bir xil hajmdagi kartoshkalarni to'g'rab beradi 16 quymoq tayyorlash idishi endi quymoq pishirish yana ham osonlashdi masalliqlarni idishda aralashtirib olamiz so'ngra pishirish uchun qo'yib chiqamiz va bir ikki uch deguncha quymoq tayyor o'n yettinchi ushlab turgich oshxonada ishlayotganingizda cho'mich yoki qoshiqni ushlab turish kerak bo'lib qoldimi bunday paytda ushbu quvnoq gadjetlar sizga yordamga keladi bundan tashqari ular bekalarning ham mehmonlarning ham kayfiyatini ko'tarishi aniq o'n sakkizinchi dasturxonni bezatish uchun gadjetlar yog' murch va tuz uchun mo'ljallangan ushbu ziravorlar idishi haqiqiy piramidani eslatadi original va juda qulay tish tozalagichlar uchun uyda ham juda qulay o'n to'qqizinchi mikroto'lqinli minora ushbu gadjet yordamida istalgan taomni isitish mumkin minora shaklidagi isitgich pizza salat ovqatlarni kerakli darajada isitib bera oladi germetik bo'limlarda esa taom kutish rejimida saqlanadi yigirmanchi kulgichli qoshiq bu qoshiqning vazifasi hamma qoshiqlar kabi oddiy biroq u kayfiyatni ko'tarish xususiyatiga ega yaxshi kayfiyat esa oshxonada taom pishirish jarayonida juda zarur qadrli muxlislar agar video sizga yoqqan bo'lsa kanal rivoji uchun layk like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling